қағазға жазғаным жырған емес. Оқ қағазге язгаларым шүнчәке шер емес, хайот хақиқаты, тақдырның мәңләйімізге язган еді. Bu misralar muallifi G'alim Jaylibayev ijodi bilan yoshligimdan tanishman. Kitoblarim orasida uning dastxati qo'yilgani ham bor. Shoir misralari yurakni titratadi. Shuning uchun uning muxlislari hamisha ko'p bo'lgan. Adabiyot dunyosida o'z yo'lini axtarayotganlarga ma'naviy ustozlik qilgan. Tabiatan lirikaga moyil va teran fikrlovchi, o'ziga xos qalamkash. Bir marta shunday deganda, shoir uning nazmidan iborat. Nazmi esa shoirni aks ettiradi. Xalq ichida G'alim og'aning Gulmira, Qurshim qizi, Qop oralagan qiz kabi asarlari juda mashhur. Qurshimning qizi atti o'limlarin ko'p degan o'qirmani shat qabiladi. Maqbal Misa, shoira, Qozog'iston yozuvchilar va jurnalistlar uyushmasi a'zosi, Ilyas Jansug'urov va Muqaqali Maqataev nomli adabiy tanlovlar sovrindori, Qozog'iston birinchi prezidenti jamg'armasi tashkil etgan Oltin tubulg'a, Respublika tanlovi bosh sovrini sohibasi, Qozog'istonning 100 yangi nomi loyihasi g'olibasi. Buyuk san'at va adabiyotga ega bo'lmagan xalq hech qachon buyuk bo'la olmaydi. Xalqimiz tarixiy yo'li haqida yozuvchilarimizdan kimlar hikoya qilgan degan xayolga bordim. Ular orasida G'alim Jaylibayev ijodi alohida ajralib turadi. Yadro poligonidagi sinovlar va ular oqibatlarini o'zida sinab ko'rganlarga bag'ishlangan asarlari menga juda yaqin. Yetim qolgan toychoq, proton qulagan yil, sayg'oqlar qochishi kabilar shu mavzuda. Qora ro'mol esa siyosiy qatag'on qurbonlari to'g'risida. Ularni yoritish faqat yetuk, fikrlovchi mualliflar qo'lidan keladi. Bular tariximiz sahifalari, ijtimoiy haqiqat mavzusi. Bu asarlar o'tmishni baholaydi, kelajak uchun saboq beradi. Shoirning barcha asarlari dolzarb. Pandemiya davrida esa u birinchilardan bo'lib, so'roq belgisi poemasini yozdi. Qora ro'mol, oppoq chit, sulubay qo'shig'i kabi asarlari jahonning ko'plab tillariga tarjima qilingan. G'alim Jaylibayev, shoir, Qarag'andi viloyati, Janarqa tumanidagi Jenis ovulida tug'ilib o'sgan. Ko'p yillar davomida ona yurtida cho'pon, otboqar bo'lib ishlagan. Qozog'iston menejment va iqtisodiyot institutini sotsiologiya ixtisosligi bo'yicha bitirgan. Tashqi ishlar vazirligida, turli nashriyotlarda, Qozoq adabiyoti gazetasida, Qozoq radiosida, Yozuvchilar uyushmasida rahbar lavozimlarida ishladi. Ayni paytda Juldiz adabiy jurnali bosh muharriri lavozimida ishlayapti. She'riyati ko'p marta xorijiy tillarga tarjima qilingan. Alash mukofoti sovrindori, Rossiya yozuvchilar uyushmalari xalqaro hamjamiyatining Sergey Yesenin nomli oltin medal sohibi. G'alim og'aning qora ro'mol. Men G'alim og'aning qora ro'mol kitobini bir o'tirishda o'qib tugatganman. Shoir bilan suhbatlashar ekanman. Bu kitobni atigi 4 kunda yozib bo'lganini eshitib hayratda qolganman. Asar darhol rus tiliga tarjima qilingan va 2 tilda chop etilgan. Keyinroq ommalashib ketgani sababli asar yana 14 tilga tarjima qilingan. Shvetsiyada taniqli Britaniya nashriyoti hamda ijodiy gildiya tomonidan tashkil etilgan 4-chi Yevrosiyo adabiy tanlovi e'tirofiga sazovor bo'lgan. She'riyat nominatsiyasida u faxriy 3-chi o'rinni egallagan. BMT zamonaviy qozoq adabiyoti loyihasi doirasida qozoq adabiyoti antologiyasi bir necha tilda chop etildi. Yurtimizning 60 ta muallifi asarlari 6 tilga tarjima qilindi va eng yaxshi nashriyotlarda chop etildi. Bu kitoblar 5 qit'adagi 90 dan ortiq kutubxona va ko'plab ta'lim dargohlariga tarqatildi. AQShdagi Indiana shtati universitetida esa Three String Books nashriyotida Talasbek Asimqulovning Choshgoh romani ingliz tilida Life at Noon nomi bilan chop etildi. Roman so'nggi 40 yilcha vaqt ichida xorijiy noshirlar mablag'i evaziga chop etilgan birinchi qozoq asari bo'ldi. Yaqinda amerikalik ssenariychi va yozuvchi Jorj Martinning mashhur Game of Thrones seriali yaratilishiga asos bo'lgan romani qozoq tiliga tarjima qilindi va Taqdir talasi nomi bilan chop etildi. Iqtidorli tarjimon Abish Abdildinov va uning hamkasblari sharofati bilan qozoq o'quvchilari jahonga mashhur asarni ona tilida o'qish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ulkan hajmli 770 sahifali asarni tarjima qilish oson bo'lmagani aniq.
поэманың алдымен түп нұсқасын оқып, кейінен сахналанған. Авалеге асарны оқып чықтым. Кейін театрдаге постановкасыны томоша қылдым. Менде сөз білін тарифлап болмас дәрежеде кәтті тәсірат қалдырды. Шайыр язген «Қора румал» асары жанры поэма «Реквием». Одаттаги маънода олсак, реквием аза марша дегани. Фожиавий мазмундаги хорж росида амалга ошириладиган мусиқий асар, аммо унда ритм мутлақо бошқача, якуний қисми эса титратади. Қора румол асар номи қозоқ халқи бошига тушган мусибатлар тимсоли. Кўплаб фожиалар, ўлимлар, қийинчиликлар, истироблар, яхши ҳаёт сари интилишни англатади. Халқда шундай анъана бор: ўлим мусибати келган тақдирда вафот этган одам ўтовига қора румол илиб қўйилади. Mazkur asar ham ana shunday belgi sifatida namoyon bo'ladi. Xalq tarixidagi qora kunlarni aks ettiradi. Odamni fikrlashga undaydi. Shalasi men azasini aytib, odamzatni o'ylantiradi. Shoirga insoniy fazilatlar, olijanoblik, g'urur tushunchalari juda yaqin. U o'z asarlarida insonning nurli, komil jihatlari, halolligi, insoniyligi, kamtarligi va boshqalarni ko'rsatishga intiladi. Поэмадағы ұрпақ мынау өткеннен не біледі? Асарда оғыр бір савол көндален қойылген. Ұлғайып келе өткен авлот өтміш қақыда нымаларыны білады. Мана шу нәрсе менге тіншілік бермейді. Өткен давыр қиыншіліклары Қарағанды үчін бейіс кетмады. Қарлак лагерлер үчіда ең ереге еді. Оның гена бір нома дәштегі дозақ, нохақлик ва фожиялар юз берген жой. Поэма бір қанча қысымдан ибарат. Қарағанды лагері, Қарлак дарвозасы. Ахмеджан Сармантай оғлының 58-ші модда күйі, қыз иғысы, Ирина Борхманның үзілген саяхат картинасы, оналар қабристаны, тош ва таом, Қарлак қора китабы, хамда үшті таққылатыш. Уларның хар бірі түрлі вақиялардан алынген, хаммасы бір-біріні толдырады ва ұша дақшатлы еллер үмуми манзарасыны гавдалантырады. Кешеке оқиғалардан құралып, бірін-бірі толдырып, тұтас трагедиялық қиямет қайымға айналған. Қарағанды ахлоқ тузатыш мехнат лагері Қарлак 1931 ел 19 декабрда Қалқ комиссарлары кенгеші қарары білін 61 гулак лагері тізімді тәшкіл етілген. Қарлак махбуслары сон жиқатыдан 8 орында болген. 1931-1956 елгече лагерді Сталин сиясаты құрбаны болген 1,5 миллион адам сақыленген. Қарлак 1959 ел 27 июлда йопылды. Әрине, поэманың мазмұнын түгел талдап шығуға эфиріміздің уақыты жетпейді. Мазкур поэма мазмұны ва өз ішіге алған вақиаларыны толық көріп чықыш үшін вақтымыз етмейді. Амма оның базы қысымлары да батафсыл тоқталышымыз мүмкін. Масалан, қыз иғысы қысымы шындай башланады. Ғұрурдан айырдылар, қорқмай көзін яшыдан, құзғын кәбі айланар, сингілерінің башыдан. Қышылаған. Алжир, яғни, Жалынаш көл өлкесі яқынада Алжир лагері бар. Қозақлар оны қызлар көзіяші деп атаген. Алжирда, яғни Ақмола ватан хайылларының айоллары лагерді Сталин сиясаты туфайлы халық душманы деп аталгенлерінің яқынлары, қарындашлары сақыланген. Олар қатарыда Қозоғыстан давлат арбоблары, өз юртының хақиқи ватанпарварлары Сакен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Тұрар Рысқұлов, Жұмат Шанинның рафиқалары хам болген. Кейінроқ шу ерге Жүргенов, Татемов, Садуақасов, Мендешевнің айоллары келтірілген. Әйелдері қосылдан. Алжирдаги қамоқ шароитида көпчілігі зиялы болген, бұ айолларыны оғыр сынов ва қиыншіліклер күтарды. Улардан анчасы шу ерде вафат етті, поэмада шындай язылген. Олег сахылге келтірді сені тақдыр, бірар асыр гойо ке болген ғайып. Алжирдаги қызларге аза тұтар, оны езар мүк түшкенче сачын яйып. Шу ерді, оғыр шароитларда бір нече ел давамыда сәкеннің рафиқасы Гүлбахрам, Бейімбетнің мұхаббаты Гүлджамал яшаген, юқатышлар, мұқтажіліклер, дозақның бар қиыншілігіні башыдан кечірген. Шу ерді, бұйық балерина Майя Плесецкенің онасы Рахил Плесецкая ғұрбатта хайот кечірген. Шайыр бұ қақты шында язады. Шу ерді, инсаният намусы Рахил Плесецкая түшінесамма, Бейімбетнің рафиқасы Гүлджамалы Тұрар Рысқұловның Яры шойырды.
Поэмада хайоти фоджия тула колли тасвирланген. Билимдон, етук айоллар хамма нарсадан махрум қилинген. Ғайри инсони шароитларга ташланген. Яқинлари жуфти халоли билан мулоқот қилиши учун имкон қолдирилмаган. Қора румол улар учун лагер тимсолига айланди. Еңриб жылауда аз екен. Көресінің үлкені Поэманың «Оналар қабристоны» деп аталған қысмына көз яшы төкместен оқыш имкансыз. Шайыр бұл мысраларыға язген ұзақларыда шындай дегенді. Бұл қабірді қарлак мақпуслары болген боралар ва айоллар дафн етілген. Қабір Қарағанды вилоятыдағы Абай овылыда. Жартас яқынында жойлашкен. Қарлакда халқ душманларының фарзантлары хам хыбысты сақыланген. Янгі туғылген чақалоқлар онасыдан тортып олинген ва боралар комбинатыға топшырылген. Бұл комбинаттагі шароид хам лагердагі кәбі еді. Шындай вақты, шындай дарвоза, атрофыда худды шындай тікелі сым ва бараклар. Еч қандай фарқы йоқ еді. Қарлакда 7-та шундай муассаса болган. Архив маълумотлариге кўра, фақат саноқли бола тирик қолган. Масалан, 1941-1944 йилларда 924 бола вафот этган. 1950-1952 йилларда эса 1130 нафар бола. 20-chi asr xalqqa katta og'riq va istiroblar olib keldi. Vaholanki, bu musibatlar taqdir taqozosi emas, inson, ayrim shaxslar non ixtiyori bilan yuz berdi. Yovuzliklar ko'lami kishini hayratlantiradi. Qo'shig'im maysa ichra ingranadi. Taniman barini, hatto bilaman. Qaysi biri nobud bo'ldi necha yoshida. Eshitaman chaqaloqlar sasin, yig'isin, onalar qabristoni qoshida. Aqim jani nazik. Shoir inson musibatini, fikrlarini, qalbini chuqur his qiladi, xayollarini anglaydi. Faqat u shamol tebratgan dasht maysasi ohangida o'ldirilgan begunoh bolalar kulgusini ilg'ay oladi. Poema kinolenta kabi ko'z oldingizda uzoq yillar avval yuz bergan voqealarni gavdalantiradi. O'tganlarni qayta his etishga majburlaydi. Tosh va taom bo'limi esa umid uyg'otadi, kelajak avlodlarga namuna ko'rsatadi. Qish tonglaridan birida biz Jalanash ko'lidan bir quchoqdan qamish tashirdik. Bir muncha vaqt o'tib, ko'l sohilida keksalar va bolalar paydo bo'ldi. Bolalar kattalar buyrug'i bilan biz tomon oppoq toshlarni ota boshlashdi. Konvoydagilar baland ovozda kula boshlashdi. Mana, sizlarni Moskvada qanday yoqtirishmasa, bu yerda, ovulda ham shunday yomon ko'rishadi, deyishardi. Mahbus ayollar qattiq xafa bo'lishdi. Bolalarini bular nimalarga o'rgatishgan? Toshchalardan biri yoniga yiqilib tushdim va to'satdan sut hamda pishloq hidini sezgandek bo'ldim. Bo'lakchani olib, og'zimga tashladim. Ta'mi juda shirin edi. Toshchalarni to'plab, barakka olib keldim. U yerda qozoq ayollar ham bor edi. Ular bizga bu qurut, oftobda quritilgan suzma bo'laklari ekanligini, demak, ataylab otishganini aytishdi. Tosh otmadi bu bolalar, osh otdi. Mahbuslarning qiynalganini ko'rgandi. Qurut otdi oyoqlari ostiga. Ko'nglidagi mehri bilan bergandi. Qozoq otgan qurut qiymati tengsiz. Hayot degani u umrdek aziz. Shoir misralari yordamida hibsdagi bechoralarga yordam berishni istagan oddiy qozoq xalqining qalbi naqadar saxiyligini ko'rsatgan. Eng laziz tosh bu olamda shu edi. Eng shirin osh bu olamda shu edi. Gertruda yozib ketgan satrlarni o'rnak qilib aytish kerak har elga. Barchangizning baxtingiz bo'lsin bekam. Qozog'iston yurtidan salom aytaman. Shoir G'alim Jaylibayev baxtli inson. U o'z vatanini, xalqini, zaminini samimiy sevadi. O'z asarlarida kuyladi. Shoir ijodida pafos kam, ammo hayotiy haqiqat mo'l. Zaminning ham, insonning ham o'z g'amgin fikrlari, tashvishlari bor deb yozgandi shoir. So'zdan ham og'irroq faqat xayol bo'la oladi. U o'z yurtining fojialarini tasvirlar ekan, kelajakka umid bilan qaraydi. Yana takrorlanmasligiga umid qilgan holda og'ir yillar haqida hikoya qiladi. Shoirning vazifasi shunday va u o'z vazifasini Qora ro'mol poemasida to'la ado etgan. Eskirtkich.